Nimaga qo'rqitib yubording? Shunaqa ham baqirami? Manqa. Сволочь. Uylantiring deydi. Uylantiring deyapman, uylantiring dadam. Uylantiring, uylantiring dedi. Bo'pti, uylantiraman. Yonimga kel, undan ko'ra gap bor. Bo'pti, o'g'lim, uylantiraman. Qara, bitta shart bilan uylantiraman. Nima shart u? Shartni hozir aytaman senga, eshit. Bo'lajak kelinim bilan senga Buloqboshdan mebel olamiz. Mana shunaqa stol Buloqboshdan olsang, seni uylantiraman, bo'lmasam uylantiraman. Eshityapsan-a? U yoqda sifat, eng sifatli Buloqboshda. Pastga nomerlarni qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar. Rasmlarni hozir qo'yaman. Oxirida любой mebel turi, stollar любойni qilishadi. Yevropa standart asosida qilishadi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Dada, bo'pti, sifatlimi? A, sifatlida.